Shart, kim tortadi? To'qson. Och. Qani, nima qil ekan? Nima ekan? Ko'zingiz ro'mol yordamida bog'langan holda ta'mlarni ajratib bering. Ko'zini ro'mol bilan bog'laymiz. Misol uchun, Fazolat Shohistaga nimadir yediraveradi, o'shani ta'mini aytib beradi. Bo'ldi. 5 xil narsa yediramiz. Qalampir bordir, tuz bordir, olma bordir, farqi yo'q. Mana ro'mol. Yo'q, endi o'yinni buzmang bunaqa. Muzika bo'lib turadi. O'zi mana qalin bolalarga qiyin narsa yozgan. Mevalar tanitdik, Fazol. Fazol, shoshilmay, ko'rsatmay. Shoshilmay. Qolganlar qo'llab-quvvatlab turamiz. Keyingilarni qarang, keyingilar. Yo'q, topolmaydiganlar qarang. Aqli ham tanib qo'yish. Ey, aytma. Go'sht tanlab boray. Tan, topsa ko'rgan ta'mi degan. Banan. Banan deyapti, to'g'rimi? Hop, birinchisi ketdi, ikkinchisi. Beshta, beshta. Tez, tez, tez. Ey, ana olib kelma shularni. Ana. Ana, ana. Hop, kel. Aha. Ovqatlardan ham bo'lsa bo'laveradi. Ha. Bodring berib qo'y. Keyingilarni tayyorlab turgan. Hovlida tayyor. Ozgina tishlasa bo'ladi. Shart emas. O'chirib turing. Nima ekan? Nima ekan? Shohiston? Mandarin ekan, hop, ikkinchisi ham ketdi. Uchinchisi. Ozgina tishlab, tishlab ko'r. Yutib tishlab ko'r. Avliga biladi-da. Nima ekan? Ha, bo'ldi, cherishdi. Ozgina tishlab ko'rsin. Ozgina. Ha, ozgina, ozgina. Bo'ldi. Bo'ldi, ozgina, ozgina. Oxirgisi. Mana shu oxirgisi. Topsa qarsak. Nima ekan? Zardola qarsak. Endi o'g'il bolalardan. Qarang, 4 metr. Qani Eshonboy? Eshonboy 300 turida kichkinasidan. Qani? Xo'p, savol. Jim turinglar. Kim o'tirgan holatda yuradi? Jim. Kim o'tirgan holatda yuradi? Jim turinglar. Kim o'tirgan holatda yuradi? Kim? Kim? O'zi yuradi, o'zi. Yo'q. Kim o'tirgan holat? Falsafiy tushuninglar. Yo'q. Qurba hamma yurish. Kim o'tirgan holatda yuradi? Yo'q. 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 Kim o'tirgan holatda